Esselamu Aleyküm aziz yurtdoshlar. Urganch shahar merkezinde Ranch Üniversitesi'nin yanında 4 qavatlı domumuzun 3. qavatında 58 kvadratlı 2 kanallı kvartira sotib qo'yayotir. Birgalikda tanishib o'tamiz. Ne ko'rib turganlaringiz Ranch Universitet to'g'ri manglayında. Esa ketdik. Yurtdoshlar, 3. qavatga keldik. Aytib o'tganimdek, toza kirish dom, eshiklarimiz sifatli, yaxshi eshikdan o'rnatilgan. 58 kvadrat. Bismillahirrohmanirrohim. Kiraverish прихожий qismimiz bo'ladi. Так, bu yon tarafimizda zal, кухня, спальный, санузел i. Bu yerimiz yana спальный, yurtdoshlar, ko'rib turgan jihozlarimiz qoladi. Bu ishi oboydan chiqib turibdi. Pardalarimiz qistirilgan. Ranch universitetini manglayi. Bu yerimiz санузел. Kafeler chiqqan Samsung kir mashina qo'yilgan. Suv, gaz, свет larda muammo yo'q. Oshxona. Холодильник bor, zamonaviy котел системный ishga o'rnatilgan. Gaz plitamiz, кухонный mebelimiz, Toshiba televizor, втяжка lar bilan jalyuzi pardalarimiz qistirilgan. Oyoq kiyimimiz 100% laminat. Bu yerimiz zal bo'ladi. Zalimiz ham keng tushgan ekan. 6dan ziyod uzinasini eline 4dan ziyod chiqadi, yurtdoshlar. Konditsioner qo'yilgan. 3. qavatda potoloklarimiz натяжной освещение berilgan. Televizor uchun ham места miz ham bor ekan, yurtdoshlar. Bahosini keladigan bo'lsak, 520 million so'm. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringizga omad.